Mana amur, belli amur ulashtirib oldik. Belli amur katta ekan, mana nihoyatda katta ekan o'rtoqlar. Ko'rdinglar-a? Akulami? Akula. Bor, shunaka 4 kilo aka tepasi bor. Bu bilan Ishqilib olib chiqib olaylik. patsad yo'ligini qarang. Akamizning mahoratlari bo'lamiz degan. Quruchlikcha kichkinaroq o'tgan, lekin qattiq quruchlik ekan aka. 4 kilodan oshib amur. Bo'laga pishdi aka. Tetiga olib kelyapti. Olib kelib boring, xushta aka. Balada o'zidan uchasiz aka, xo'pmi? Tushadingizmi? Va jonim. Uy. Jabirasta ushlab oling. Jabirasta. Bo'ldi. Yumshadingizmi jabirasta? 4 kilodan katta. 4 kilodan katta. Baba, Uy. ko'tar, turgan. Qo'yar. Mana o'rtoqlar. Ulug' bo'lsinmi? Bo'lsin. Ulug' bo'lsinmi? Ha, 4 kilodan katta aka? Bor. 4 kilo. 5 kilo chiqadi. Rusalkani oldi ya. Qalmadi, mana qoling xushtaga ko'taring, qalmadi. Ko'taring. Mana qap chiqib olaylik. Xamirga oldingizmi? Ha? Oddiy obunonga oldim aka. Obunonga. Bilashib qoldi. Qo'yib Ulug' bo'lsin, mana bu. Ulug' bo'lsin. Guruhda. Mana. Baynami? Ha, olib keling, men yoqqa mana chiqaraylik. Qo'qadi, tepaga olib chiqib ketyapti, tushib ketmasin suvga deb. Quruch zo'r ekanmi aka? Yo'q, o'zingizga tortyapti, boy. Tortyapti, mana qara. Qarab qo'ying-ku. ham tortyapti shekilli. Meni ahlim yetmaydi aka uncha. Qani? Ha, kelib tur. Ikki marta olib kirib ketdi ichkariga. Rasmga olyapman, videoni. Ilashda yana. Maşallah. Ilashdimi? Mon nima qilamiz ey? Hozir akam ilashib qoldi. Baliqmi? Hujjana, jano.